Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Namangan uylari kanalimizning qadrli obunachilari, qadrdonlar, hoja akalari. Mana Dodda hoja hovlilari yana sotildi. Namangan shahar, Chortoq yo'li yo'nalishi. Gul do'koni shunday yondan kirganda 6 sotuvli, qaytdagi Euro Luxe 2 qavatli 8 xona. Shinamgina hovlimizni avzorni qilib beramiz. Qadrdon hoja akalarim, qiziqqanlar, mana bunaqa shinamgina hovli, chiroyli hovli qidirib yurgan birodarlarim, aylanib tomosha qilib kerakli ma'lumotlarga ega bo'lamiz va o'z fikringizni kommentariyada qoldirishni unutmang. Qadrdonlar, sizga tavsiya qilinayotgan hovlimiz yoqyaptimi? Albatta yoqishi mumkin. Ta'mir holatini ko'rib turibsiz, a'lo darajada. Orqa tarafda alohida xushnamgina yana qo'shimcha yer maydonlari mavjud. Ichki ta'mir holatlarini ko'rib turibsiz, yashashga tayyor, abo'ylar ham ko'ngilga yoqadigan ochiq svetda shinamgina shakllantirib qo'yilgan. Eng asosiysi xonadonimizning to'liq pol qismlari, to'pli pol montajlari ham o'z o'rnida mujassam. Ichki yotoqxonalarda alohida sanuzillar va tashqi tomonda ham alohida sanuzillar mavjud. Eng asosiysi, kommunal tarmoqlarga to'xtaladigan bo'lsak, gaz, svet va mana bunday ichimlik suvlaridan ham umuman muammo yo'q. Qadrdonlar, fasadga gap bo'lishi mumkinmi? Dizayn, proyekt dahshat, qiziqqanlar. Bemalol mana bu qo'lim ostidagi telefon raqamlarga shundoq qo'ng'iroq qilib, hovli egalari bilan bog'lanib, kelishilgan narxlarda xarid qilishingiz mumkin. Demak, sizlarni doimgidek Namangan uylarida kutib qolamiz.